Ana sovuqlar kelib, украинский sezoni ham boshlanib ketdi. Ko'p klientlar bizaga telefon qilib, "Usta, bu украинский yonmayapti yoki yaxshi isitmayapti, yoqolmayapmiz", deb telefon qilishadi. Bu videoni обязательно kimni uyida украинский pechkalar, konvektorlar bo'lsa, o'shalarga обязательно yuborib qo'ying. Biza endi украинский pechkani o'rnatish, регулировка qilish, tozalash va boshqa xizmatlarimizni ham qo'yib boramiz. Mana украинский pechkamiz, klientimiz жалоба qilyapti, украинский вообще yonmayapti deb. Hozir свеча ni yoqdik. Mana bu yerda свеча juda past yonyapti. Past yongandan украинский pechkamiz даже yonmayapti. Регулировка qilish juda oson. Birinchidan, mana bu крышка chasini ochib olasizlar. Mana bu yerda плюсовой ko'radi, men ochib qo'ygan edim tayyorlab. Ana shu плюсовой ni ochasizlar. Ochganingizdan keyin mana bu yerda ikkita минусовой отвертка ketadigan boltchasi bo'ladi. Bunisiga teginmaymiz, pastdagiga teginmaymiz. Mana tepadagini minus отвертка bilan ochamiz. Ko'ryapsizmi, baland bo'lyapti. Bo'ldi, ana shu средний qilib qo'yamiz. Mana украинский shunday yoqsak agar yonadi. Bo'ldi.